وبسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله تعالى حمد وسنالر بسن پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم حرمت لي بنا شهانة دوترген كي أبولادن başlayımız çorolar, buradanlar, dosu Allah Ta'ala şunday hursançilik yaxşı günə bizi yetkizibdi. Biz Allah Taala'ya qancha hamd usana aytsak, qancha şükür qılsak ekan. Biz hazır aytaylik degan sözümüz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni dövrüdə qanday bolgan, mana o turmuş quruşlar məsələsi, kiyov ballarını, joralarını qıladigan bəzi bir vəzifələrini aytsak, şayad ki bu yerdə oturgan adamlar və bəzi bir bunu görgan insanlar mana şu nərsədən ibrət alsa degan məqsəddə. Birinci məsələni biləylik birodarlar. Birincisi, toy xursançilik. Toy bilan janazanın farkı var. Biz hazır xursançilikdə oturubmız. Bizim biradarımız üyləniyəbdi. Sizlərini çörəklər, biradarımız üyləniyəbdi. Bana şu üyləniyətkəni xursançilik boladı. Hadisdə Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdurrahman ibn Avf raziyallahu anhum. Biləsizlər, bu kişi cüdə boy bogan. Eyn pulları köp sahaba bogan. Hey Abdurrahman, siz üyləndinizmi degan söz aytdı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aytdılar. Şunda Abdurrahman ibn Avf aytdı: "Ha, Allahın elçisi, mən üyləndim." Deyəndə bir qoyunu soyub bolsa ham toy qımapsız dedi. Məsələn, aqiqa qımaqçı bolğan adam xohlasın cemaatını çağırsın, xohlasın qoyunu soyub tarqat varsın, bu bola verədigan məsələ. Yəki qurbanlıq qımaqçı bolğan adam xohlasın qoyunu soyub taam versin uydə, xohlasın ana o qoyunu soyub tarqat varsın, qurbanlıqı ötədi inşallah. Lakin toy qilayotgan, ayniqsa uylanayotgan odamlar do'stiyor birodarlar bilan, joralar bilan xursand qilishlik ana bizni shariatimizda ko'rsatilgan narsalardan. Ammo xursandchilikni ham chegarasi bor. Har bir narsani o'zining nimasi bo'ladi? Chegarasi bo'ladi. Biz doim mo'min musulmonchiligimiz esdan chiqib qolmash kerak bo'lgan narsa. Mo'min musulmonchiligimiz. Masalan, mana dasturxonni qarang, chiroyli taomlar, halol taomlar. Alloh taolo kulu min at-tayyibati va amalu soliha. Toyib bo'lgan, halol bo'lgan narsalarni yenglar, solih amallarni qilinglar deyapti. To'yda dasturxon qilmoqchi bo'lsak, xohlaganday dasturxon qilishligimiz mumkin imkoniyatimizga qarab. Kim 10 ta odam chaqirsin, kim 100 ta odam chaqirsin, bu imkoniyatiga qarab, o'sha joyning holatiga qarab chaqiraveradi. Ammo eng katta shartlardan biri ba'zan joralarda kuzatilib qolinadi. Bizde bu yerde yok, şimdi bu oturgan joyimizda yok. Bazı bir joralar bir tanesi bunda nimani ko'tarib kelib ichmaydigan yoki içse ham mas qiladigan ichimliklar bilan to'ylarni o'tkazishar ekan. Birodarlar, to'ylarni harom bilan boshlamaymiz. To'yni, nikohni harom bilan boshlamaymiz. Bu Laylatud Dahl deydi arab tilida. Bizda chimildiq deydi. Birinchi o'sha joyga qadam qo'yayotgan paytda biz kiyov bolani mas qilib o'sha joyga qo'yib qo'ymaymiz. Bizda ana u narsalar nima? Mümkün emas. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisde aytibdilar: "Kim dünyada şarap içse, hamır, araq, haram narsani, oxiratda içmeydi" deyibdilar. Shuning uchun joralarga aytadigan nasihatlarimizni. Birincisi, to'yga harakat qilinayotgan vaqtida, do'stlar birodarlarni to'yga harakat qilinayotgan vaqtida, "Men aroqni olib kelaman, ating qurg'urdi. Men vinosini, shampanni olib kelaman" deb qahramonlik qilmaylik birodarlar. Ana u haram narsa. Mümkün məs nərsə, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 7 taifa adam lənətləndi mənə şey, araq tüfəylik deyib durub, qılı uçusu, quyu uçusu, təşi uçusu, özü quyuməsdən, özü içməsdən içib qoyun deyilgənlər, mənə şeylərin həməsi məqilin gənəkən, mümkün məs boğan nərsələr. İkincisi, toyda bol etkən vaxtıda, mehmanlar kelişədi başqalar, naməhrəm əyallar bilən naməhrəm erkeklərini qoşulub keçiliyə. Məsələn, coraballarda küzətilim qalınadı. O şə, sizi közünüzgə çiraylı körünüb, ya başqa hərəkət qılınıyadikən, o kimidir sinisi, kimidir apaçəsi, özünüz deyəm ya singil, ya ki apa, ya ki üçün dəyinərsə buluşu ki, mümkün. Üçün üçün hazır mənə biz tərəflərdə köp küzətilədi. Erkək kişilərgə, er tərəfdə toy ehsan, ayallarga, abiddən keyin buladı, üçdən keyin məsələn buladı. Bəzən küzətəmiz də, bəzən köçələrdə körüb qalasılar. Keçə bir iş bilən yürgən, bugün toy. Bugün deputatdan ham eng boy dunyodagi Bill Gates deysizmi, milliarderdan ham qattiq yurib qo'yadi bir kun. Kiyimlar boshqacha, gapirishlar o'zgacha, ko'chada yurishlar boshqacha. Yana bir 2 kundan keyin yana o'sha o'zining holatiga qaytadi keyingi to'ygacha. Chiroyli kiyinaylik,
kiyov bolani tabriklaylik, bu yerda xizmatda bo'laylik, yordamda bo'laylik. Ammo chegaradan chiqmaylik birodarlar. Biz to'y qilayotgan kunimiz atimiz o'zgarib qoladimi? Yo, biz o'zimiz o'zgarib qolamizmi? Ana u narsadan ehtiyot bo'lishlik kerak. Xursandchilik faqatgina chegarasi bilan. Isrofgarchilik qilinmagan holda. Isrofgarchilik qilinmagan holda. Masalan, endi hozir bu yerda urf-odatlar haqida aytmoqchimasmiz-u, ba'zi yerlarda ko'p kuzatiladi, oyoq kiyimlar bilan kirib ketishligi, vahima to'palonlarni ko'paytirishligi, bunday birodarlar bunday bo'lmaydi. Al-Jalisus Solih, ertalab bu yerda biz bayon bo'lganda aytdik jamoatga. Al-Jalisus Solih degani solih birodar. Qanday ham yaxshi deydi. Solih inson, do'st yor birodar jo'ro bo'lsa, bu qanday ham yaxshi. Keyin bir aytish kerak. Jo'ramiz bilan issiq ko'lga boramiz, jo'ramiz bilan Turkiyada dam olamiz, jo'ramiz bilan Dubayga boramiz, jo'ramiz bilan umraga boramiz. Xo'p, biz dunyoda boralamiz, borolmaymiz, borib kelib yuribmiz. Jo'ramiz bilan jannatga kirishimiz kerak biz. Ana o'sha jannatga kirgandan keyin kiyona kirib yurarasizlar jannatda. Allohdan nimani so'rasangiz beradi. Kartajimda bir 1000 ta mashina bo'lib qolsin, hammasi tilladan bo'lsin desangiz bo'lib qolaveradi. O'sha kartajdagi mashinalarda bir aylanib kelay, xurinlarda hammasini savolib desangiz bo'laradi inshaalloh. U yerda bo'lmam hasad bo'lmaydi. Shuning uchun mana bu yerda to'y xursandchilik bo'layotganda eng kerak narsalarni bu kishini tabriklashdi, xizmatda bo'lishdi va chegaradan chiqmagan xursandchilikni qilishimiz kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning duosi kiyov bolalarga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, mana jo'ralarimiz bilan hammamiz ham mana shuni aytishligimiz kerak. Barakallohu lakuma va baraka alaykuma va jama' baynakuma fi khayr. Alloh sizlarga baraka bersin. Ikkalanglarga deyapti. Ikkalasi ham maqsad kiyov bola hamda turmush o'rtog'i. Va baraka alaykuma. Qaytadan ortidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana sizlarning umrlaringizni Alloh barakaga to'ldirsin deyapti. Va jama' baynakuma fi khayr. Alloh taolo sizlarni yaxshiligida jamlasin deyapti. Mana hozir ko'rib turgan odamlar, eshitayotgan odamlar ko'pchiligimiz uylangan bo'lishligimiz mumkin. Yoki uylanmagan odamlar bo'lishligi mumkin. To'yni qilayotgan paytda birodarlar niyat qilaylik. O'zimizniki o'tib ketgan bo'lsa, do'stimizniki bor. Birodarniki bor, qo'shniniki bor, xudaniki bor, o'g'ilniki, farzand, nabira bo'lib ketaveradi. Yoki o'zimizniki bo'layotgan bo'lsa ham aytishimiz kerakki, qiyomat kunida men shunday to'y o'tkizdim deb ayta olsak, mana shu to'yimiz eng zo'r to'y bo'ladi. Ya'ni isrofgarchilik qilmasdan, chegaradan chiqmasdan, xursandchilik bilan bayramona kayfiyat dedi. Mana shunday qilib, kiyov bolani tabriklab, yonida turib, albatta duolarni va boshqa narsalarni o'rgatib qo'yishlik mana shu to'y marosim deyiladi. Ammo to'y 1-2 marta bo'ladi. Mana shu bo'lganda chiroyli o'tkazib qo'yiladigan bo'lsa, narigi tarafda ham hijolat bo'lmaysiz. Hozir qarang bizda. Men shu bilan inshaalloh so'z nihoyatga yetkazamiz. To'ylarni qilishyapti. To'ydagi sarf-xarajatni qarang. Mashinasiga ketayotgan pulni qarang. Dasturxonaga ketayotgan pulni qarang. Yana har xil harom xorij narsalarga ishlatilayotgan pulni qarang. Bir oy, ikki oy, bir yil yo yashaydi yo yashamaydi. Narginisi u tarafda, bunisi bu tarafda janjal to'polon, domlaga borgan, sudga borgan, qoziga borgan shundan o'tib ketyapti. Birodarlar, to'ydan maqsad nima? Elga bir narsani ko'rsatib qo'yishmi yoki Allohdan so'rab baxtli, saodatli hayot kechirishmi? To'ydan maqsad odamlarga chiroyli dasturxon solib ko'rsatib qo'yishlik emas. Ichida bo'lsa ham ko'rsatamiz, dasturxonni solamiz inshaalloh. To'ydan maqsad baxtli, saodatli hayot kechirish. Ana hayot bo'lgandan keyin mana bu hayotimiz nima bo'lishi kerak? Baxtli, saodatli bo'lishi kerak. Fuzayl ibn Ayyod Shuray bilan ko'rishib qoladi. Kelasi ko'rishganda 20 yil burun turmush qurgansiz dedi. 20 yil bo'ldi mana turmush qurganingizga. Hayot qanday bo'layapti dedi. Bu tarixdagi eng mashhur olimlardan. Tarixdagi eng mashhur bo'lgan olimlardan ikkalasi. Birining laqabi Qoziy bo'lib tarixda tanilgan. Shuray aytdiki, 20 yil bo'pti, uyga qadam qo'ysam mazza qilaman dedi. Uyimga kirsam 20 yil bo'pti, uyimga qadam qo'ysam mazza qilaman dedi. Ba'zan aksi bo'lyapti birodarlar. Uydan chiqib ketsa mazza qilyapti, o'zi ham xotini ham. O'zi ko'chada mazza qilyapti, ayoli bu yo'ligidan mazza qilib yashayapti. Qanday qilib dedi? Qanday qilib deganda Shuray aytdiki, xatobtu imro'atan. Bir ayol kishini sovchilikka uydagilarni jo'natdim bir ayol kishiga. So'ngra boyagi ayol ota-onasi bilan rozi bo'ldi, solih oila ekan.
to'y bo'ldi, valima bo'ldi, Laylatul Dahl deydi. Biz chimildiqqa kirganimizda haligi ayol endi bular mahram, chimildiq mana shunda hayot ketadi. Chimildiqqa kirganimda meni ayolim aytdiki, o'rnidan turib xutba qildi dedi. Ruxsat bersangiz xutba qilaman debdi. Buni qarang, ayol kishini. Ha, bemalol mayli, nima so'z? Deganda alhamdulillah vassalot vassalam ala rasulillah amma ba'd. Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimizga salovat salomlar bo'lsin. So'ngra fa inni imro'atun g'arib dedi. Men sizga nisbatan g'arib ayolman dedi. Men sizni tanimayman debdi turmush o'rtog'iga. Menga hayotda nima yoqishligini, nima yoqmasligini o'rgating. Ya'ni ba'zi bir kiyoballar bor, ularga nimadir yoqadi, nimadir yoqmaydi. Sizga yoqadigan narsalarni o'rgating, sizga yoqmaydigan narsalarni bildiring. Siz bilan birga chiroyli yashab, jannatga kirmoqchiman. Deb va yana bir necha so'zlarni aytib xutba qilib o'tirdi dedi. Meni xutba qilishga majbur qildi dedi. So'ngra men ham o'rnimdan turdim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah amma ba'd. Agar menga xutbaning ma'nosi itoat qilsangiz, chiroyli hayot kechirsangiz, so'ngra mana bu narsalar menga yoqadi, mana bu narsalar menga yoqmaydi. Tamam. Shunday kelishdik. 20 yildan beri mana shu hayot davom etyapti dedi. 20 yil bo'lsa ham yana ila yangi kelin kiyib olgan. Bir haftada eskirib bo'lyapmiz. 10 kunda, 20 kunda. Bir hafta 10 kunda. Birodarlar, shuning uchun yangi kiyoballarga turmush qurmoqchi bo'lganlarga aytamiz. O'sha chimildiqdami yoki boshqa joydami kelishish kerak. Hurmatli ayol, mana shu hurmatli degan so'zni men doim ishlatishni xohlayman. Senga nimalar yoqadi, nima yoqmaydi? Mana bunday qilamiz. Menga mana bu narsalar yoqadi, mana bu narsalar yoqmaydi. Shunday turmush kechiraylik. Ertaga bola tug'ilsa, o'shani onasi sen, otasi men bo'lamiz. Biz mana shu yerga yetib keldik, endi zurriyotimiz ham solih bo'lish kerak deb, hali ayol bilan bir kelishim tuzish kerak ekan. Bizda ba'zan er-xotinning o'rtasida mana distansiyani katta aytiladi, urush ko'payadi degan so'z. Ochiq chiroyli kelishimda bo'lish kerak. Chiroy aytibdi. Ikkita spiskani berdim dedi. Qoima dedi arabchasiga. Birida menga yoqadigan narsalar, birida menga nima yoqmaydigan narsalar. Ayolimnikini ham oldim, men o'zimnikini berdim. Shunday qilib chiroyli hayot kechirdi degan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda ad-dunyo mata degan. Dunyo mata. Va khayru mataiha al-mar'atu as-solihah. Dunyodagi eng yaxshi mata nima? Soliha ayol. Dunyodagi eng yaxshi mata soliha ayol. Demak, ayollarga ham eng yaxshi mata solih bo'lgan erkak kishi bo'ladi. Bu hayotda jo'raman yurasiz, do'stman, akaman, ukaman yurasiz, baribir qayerga borasiz? Uyga kelasiz. Taomni qaraydigan, kiyimni qaraydigan, aybni yashiradigan, sirlarni saqlaydigan o'sha ayol bo'ladi. O'sha nima bo'ladi? Ayol bo'ladi. Hammalar nominglardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning duosini aytamiz. Kiyobolaga barakallohu lakuma va baraka alaykum va jama'a baynakum fi khayr. Alloh taolo baraka bersin. Alloh subhanahu va taolo yaxshilikda jamlasin. Umrlarni, rizqlarni Alloh taolo barakaga to'ldirsin. Subhan robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin. Alhamdulillahi robbil alamin. Bir duo qilaylik. Mana bu yosh oilani Alloh taolo har xil yomon ko'zlardan, yomon so'zlardan, hiqdu hasadlardan, fitnalardan, tuhmatlardan, insu jinslarni balo ofatlaridan, vasvasalardan Alloh taolo o'z panohida asrasin. Alloh taolo ularga baraka bersin, umrlariga, rizqlariga baraka bersin. Alloh subhanahu va taolo o'zining huzuridan shirindan shakal o'g'il qiz farzandlarini ato qilsin. Ota-onalarining ko'zlari quvonchi bo'ladigan insonlardan bo'lsin. Boshqa insonlar ham ularni hayotlardan ko'rib ibrat olib yashaydigan insonlarning qatorida bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo farzandlardan, zurriyotlardan, qorilarni, olimlarni diniga, dunyosiga xizmat qiladigan insonlarni chiqarsin. Mana shu to'yda xizmat qilib yurgan, do'st bo'lib, jo'ra bo'lib yurgan birodarlarimiz Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni ham hayotlarimizni Alloh taolo o'zi isloh qilsin. Qolgan hayotlarimizni chiroyli yashab o'tishlikni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga ham dunyo yaxshiligini bersin, oxirat yaxshiligini bersin. Dunyo yomonligidan, oxirat yomonligidan o'z panohida asrasin. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين